Ohangaron tumanida meyva va sabzavotlarni quritish, qayta ishlash, qolaversa konservalash zavodining qurilish ishlariga start berildi. Hamkasbimiz Muxlisa Ubaydullayeva mazkur jarayonlardan lavha tayyorlagan. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari, shu jumladan meyva sabzavotlarni qayta ishlashni yo'lga qo'yish ishlab chiqaruvchi uchun qo'shimcha daromad manbaidir. Mahsulotni qayta ishlash orqali unga qo'shimcha qiymat qo'shiladi, ya'ni mahsulotning qiymati ortib boradi. Mazkur korxona Rossiya Federatsiyasi investitsiyasi asosidagi qo'shma korxona sifatida ish boshlaydi. Bugungi kunda korxona Rossiya hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligi qatoriga kiruvchi davlatlarida o'zining tarmoq do'konlariga ega. Ayni paytda biz Toshkent viloyati Ohangaron tumanidamiz. Bu yerda meva va sabzavotlarni quritish, qayta ishlash va konservalashga ixtisoslashtirilgan zavod qurilishiga start berildi. Ishlar esa birinchi kunning o'zidanoq boshlab yuborildi. Hozir esa bu yerda qurilish ishlariga yerni tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Bu yerda mahsulotlar ikki, ya'ni dastlabki yoki chuqur qayta ishlash bosqichlaridan o'tkaziladi. Dastlabki qayta ishlashga quritish kabi oddiy amaliyotlar kirsa, chuqur qayta ishlash mahsulotga bir nechta bosqichlarda ishlov berish, ya'ni konservatsiya qilish, sharbat olish, qadoqlash kabi amaliyotlarni o'z ichiga oladi. Ana shunday jarayonlarni o'zida mujassam etgan korxonaga 5 million dollar ajratilgan. Xorijiy korxona yirik loyihani amalga oshirmoqchimiz. Yani bir yerde 4-4 hektar maydonga egamiz. Bu yer maydonida demak kelgusida 300 o'rinli ish o'rni yaratamiz. Jumladan bitta binomizni o'zi demak 120 ga 106 metr balandligi, bu 13 metr katta hajmdagi bino barpo bo'ladi. Loyihani amalga oshirish jarayonida demak o'sha birinchi blogimiz xudo xolasa 2023 yil fevral oyida ishga tushadi. Turkiyani texnologiyalari olib kelib o'rnatiladi va bu yerda meva sabzavotlarni qayta ishlash, quritish, qadoqlash, konservatsiyalash kabi faoliyat bilan shug'ullanamiz. Korxona ishga tushgandan so'ng bu yerda 10 xildan ortiq meva sabzavotlar qayta ishlanadi. Yillik ishlab chiqarish quvvati 10 ming tonna bo'lib, yiliga 20-25 million dollar miqdorida eksportni amalga oshirish quvvatiga ega bo'ladi. Albatta, bu kabi korxonalar davlatimiz iqtisodiyotining o'sishiga munosib hissa qo'shadi.